nima uchun o'qituvchilarni himoya qilmadingiz abdulla aripov vazirni tanqid qildi o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasida bosh vazir abdulla aripov rahbarligida hududlarda dala va tozalash obodonlashtirish ishlariga tibbiyot va ta'lim muassasalari xodimlari talabalar va ijtimoiy soha vakillarini jalb qilishni taqiqlash va ushbu holatlarga yo'l qo'ygan barcha darajadagi hokimlar va rahbarlarning shaxsiy ma's'uliyat va javobgarligini oshirishga qaratilgan choralarni belgilash masalasiga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tmoqda bosh vazir bugungi kunda o'qituvchi va shifokorlarning majburiy mehnatga jalb etilishi odatiy holga خalge aylanib qolgani haqida gapirgan xalq ta'limi vaziri janob inoyatov ulug'bek ilyosovich nega shu kungacha aniq bir chora ko'rilmagan yoki taklif kiritilmagan ish beruvchi sifatida ham nima uchun bironta o'qituvchining manfaatini himoya qilib chiqmagansiz ta'lim tarbiya mazmunini uning sifatini qachon yaxshilaysiz agar o'qituvchilaringiz shu tarzda majburiy mehnatga jalb etilishi davom etsa qachon ta'lim sifatini oshirishga erishishimiz mumkin bo'ladi degan abdulla aripov